Jo'nalaring bu yerdan. Yo'qol dedim senlarga, yo'qol. Yo'qol dedim. Kishdi, kisht. Hey, bar. Bu yoqqa kel, gap bor. Sharf kerak emasmi? Boshim kiraman sharfni, gapni eshit og'ayni. Kattaroq ishga qo'linish uchun bizlarda uskuna yo'q. Bank, zargarlik do'konlari deganday. Ularni omarish uchun bizga naqd pul kerak, iloji boricha ko'proq. Ko'chadagi baqqollarchi, anqo turistlar, ularda hamisha naqd pul bo'ladi. Yo, bu xavfli. Menda boshqa fikr bor. Oddiy mollar sotiladigan magazinlarda bayram oldi naqd pul bo'lmaydi. Ular arzon mollar sotiladigan do'konlarda bo'ladi. Ha, aqlingga balla. Shunday ekan, qaysi magazinlarda bayram oldi naqd pul bo'ladi, qaysi magazinlarni tunashmaydi? Qandolatchilik do'konini. Ularni bolalar tunaydi, Galvars. Mana tuganmas boylik. Dankin o'yinchoqlari saroyi. Ofarin, Garri, qoyilman. Qay bir qaroqchi bayram oldi qo'g'irchoqlar do'konini o'margan. Ha, qoyil, Garri.